Om Dime Unda Başladi. Yangi ish maydon tuzdim. Ana endi surat uchun ya'ni ki o'sha telefon, mobil telefonda ishlatishimiz uchun bitta tayyor mokap olaman. Mash holati tushadi. Pastida shunga o'xshagan telefonlar yo'qmikan bunda? Box business cards, brochures, branding, packaging, signet. Mana mana shuni ko'raylik-chi. Manimcha eng yaxshisi o'sha iPhone'da olib qo'ya qolamiz ekan, iPhone 11'da. Hop, bu download bo'lib turaversin. Ungacha qolgan dizaynlar qismlarini tayyorlab turamiz. Man bitta boshqacharoq stil qilaman yoki mayli o'sha stilda o'zini qilib, yangiroq, qo'shimcharoq uslub qo'llayman. Hop, qanaqa desa, deylik, mana bu yoqdan yarmi boshqa narsa, yarmi bunaqamidi? Bu yerda bitta narsa qilamiz. Control hiç kim bilmaydi mi? Ben şu Illustrator'da buna imkoniyat vardı. Ben bu guide alıyordum ben ondan. Ruler'dan guide çıkarıp aldım ki ben bu çizim. Ben şunu bir aylantırsa böyle değil mi? Photoshop'ta hiç kim koruma gelmiş ne kadar sen? Illustrator'da vardı aylantırsa böyle. Şu narsa sal qiyinroq misol uchun aylansa keyin shundan guide'dan foydalanib turib dizayn qilib olsa osonroqda nisbatan. Mayli, emasam griddan foydalanib olamiz. Hop. Yoqdik.
Hop. Bunu hazır mən bitti dizaynı tərləş üçün hər xil işte, pen tool bir önəmsi şey bölədi. Fakat çizişdən əvvəl bitti iş qılışımız gerek. View go oturtub snap to grid qoğalışımız gerek. Mənə mən bu snap to guides, layers, document bounds digən nərsələri var ekən. Hazır grid en muhumu bizdə hazır yanıq turub digən snapping. Yox. Doğru işleme yaptı. Has. Snap yani ki snap numaralı bilmemiz. Hamamız. Şuna kanarsa. Anı okuladı. Yani ki şunge toğırla tekstle verildi. Brown narsa çizse. Şu, fakat şunge tekstleydi. Misal pikselge tekstlese her bitti katakke tekstlenendi. Bana misal için bitti çizip koreli ki. Az snapping. Snapping böyle yaptı. Ona yakışı bomba yaptı. Leken. Aleyküm selam. Ha. Albat. Hop. Suratdan bitti ko'rib olaman. Va. Şey qilamiz, a? Nima qilmaydim? Ha, hozir boshqa narsa chizib qo'ydingizki, demoqchimidingiz? Xo'p. Mana shu yerda nuqtasi tekis o'tishi uchun bitta narsa qilish kerak. Xo'p. Anuni olaman, mutul bu yoqdan direct selection tool'ni tanlab oldim, mana mana tagidagisini. Hazırda mahletken mi için dileyiz mi? Hop. Bana hazır mı ne akıldım? Silcitken de şuna kadar silcittim ki yani ki bana ben bu itibar verirse tek ismen şu ortasını yarmadan böyle yaptı. Ha 45 gradis bu oldu. Doğru. Şuna 45 gradis kılıp durup koyu aldım. Sebep kingisini hem doğru rock kılıp durup çizip alışıyor. Asan rock böyle etti. Şimdi orası değil. Mesafanı kaldırıcı asan rock böyle etti. Hop. Yani xuddi shunday pen tool'dan foydalanaman. Hozir mana bu gradusini ham to'g'irlash kerak ekan. Mana buni ham to'g'irlash kerak edi. Hozir to'g'irlab olamiz birgalikda. Hozircha shunday qo'yib turay vaqtincha. Mana. Xo'p. Qaraylar-da, misol uchun mana shu narsani sekin qilib ko'rsatyapman. Maqsad ishni sifatli chiqishi. Hozir bizga birinchi maqsad. Hozir tezlikdan yutish yoki anu qilish emas, asosiysi sifatli dizayn qilib olishimiz. Keyin qolgan narsalar sekin bo'laveradi. Xo'p.
Xo'sh kerak. Mayli, tagini tekislab o'tirmaymiz. Hozir tagini tekislasam ancha pastga tushib ketar ekan. Hozir bu yog'ini o'sha pikselga tekislayman. Hozir yoki gridni maydalashtiraman. Ctrl K ni bosib, grid qayoqdan maydalashtirardik? Guides and grids bo'limidan. Endi mana bu yoqda deylik 30 pikseldan to'g'ri kelyapti ekan. Men mana shuni yanada mayda qilish uchun men 1 pikseldan qilaman. Sabab shunda aniqroq chiqadi. Mana bu 3x3 tushish kerak deymiz-ku, xuddi shu narsa chiqishi uchun. Maydaroq qilib turib qo'yayapman. Keyin mana shu yerda yana bitta narsa qilaman. Hozir shakl qo'yib turib buni tekislayman. Ya'niki tekisligi bir xil tekislikda chiqishi ham muhim. Ya'niki bu qanaqa bo'ladi desa, hozir Ctrl K tugmasini bosib, gridni orqa fonga o'tkazib olsa bo'ladi. Xo'p, bu yoqda sal ochroq qilamiz gridni. Rangini va light blue pez default. Xo'p, tushunarli. Photoshop'da grid'i anone fondu orkasıya otkızıp koyuş yok iken mi diyeyim ben de? Illustrator'da yaxşı imkanetler vardı. Hı? Hmm? Buru bu masaya gel. Buru bu masaya gel. Maşılar koşu koysa zor bu lan leken. Biznes yürüyüş getir şu valla. Xo'p, buni qo'yib ko'rayotganim sababi, ya'niki ana bir tekstda ketyaptimi yo'qmi, shuni tekshirish uchun qo'yyapman. Endi majburimizda boshqa narsa bo'lmagandan keyin shunaqa narsa qo'yamiz. Ne kadar tekst dedi? Ancha tekis ekan, yaxshi. Xo'p. Gridni o'chiraman. Ctrl qo'shtirnoqni bosib, qo'shib o'chadi. Xo'p. Mana mana shunaqa masofali qilib turib tuzib oldik, to'g'rimi? Endi mana shu yerda bitta ish qilish kerak edi. Nima ish qilish kerak edi, kim biladi? Ha, rasm qo'yish kerak-ku, no, lekin hozir biz bitta xato qildik. Mana shu yerda mokap qilib ketsak ham bo'lardi. Shuni o'ylamadik. Ya'niki shunaqa qilib qo'yganimizda ish yengilroq bo'lardi. Yo, hozir endi ham hozir ham muammo emas, misol uchun ana clipping mask qilib qo'yamiz. Bu mokap dizayn emas-ku. Shuning uchun bunga bemalol o'zgartirishlarni qilaveramiz. Endi biz dizaynimizni agar keyinchalik yana foydalansak, shunaqa stilda mokap qilib qo'ysak, bu o'zimizga oson bo'ladi-da. Ortiqcha harakatlarsiz shundoq suratini almashtirib
anu fonlarni o'zgartirib, ranglarni o'zgartirib, boshqa anu dizayn taqdim qoraveramiz. Xuddiki bitta shablon bo'ladi-da bu biz uchun. Tushunmadim, ikkita bo'lib qoldimi? Ko'p yoqmadingmi? Allah ne? Ya ikide ana rez figura bitti oturup. Ya ikide figura bitti oturup da diyorsun. Ha. Ne mi geldi sabah çize etken de ikinci sen koşulup getip aldı ne? Şuna kabul ya az. Acilette bolan ne? Bolaydı benimce. Haas. Bitti iş kılığımız. Bunu Smart Object'e görüyorum hemen tezde. Hop. Ana ondan keyin bitti nusha olaman. Ajratish deb zo'r usulni ko'rsataman. Bitti manşetini yo'q foram. Hop. Bizda qani edi mana bu? Nimani belgilab oldik? Ne vaksa bo'ladi? Ya hazır, ona qibam o'tirmaymiz. Ya qisa bo'ladi, mana qilish. Qilishini ko'rsataymi? Mana. Qaranglar. Mana alohida-da bu, mana misol uchun bittasi-yu. Mana misol uchun shuni Ctrl X qilib, mana misol uchun Ctrl V qilsam, hozir mana shaqa tashayapti mana. Xo'p. Yo, bu maska qilib tashlayapti. Hozir. Yo, yangi sloy ochib, yaxshisi bittasini o'chirib tashlab, ikkinchisiga qolaveradi. Mana shunaqa qilsak bo'ladi. Mana men buni olib tashlayman bittasidan, ikkinchisidan bunisini olib tashlayman. Ha, bo'ldi, mana shu. Xo'p. Endi xo'sh. Yana bizga kerak narsa, ana undan keyin bu yoqqa telefon qo'yishimiz kerak edi. Telefonimiz ham o'zi ko'chirib olibdi. Mana shundan foydalanyapmiz. Mana shu mockup papkasini hop shadow orqa fon ekan. Orqa fon kerak emas. Shadow bilan bitta qilib bitta gruppa ochib olaman va mana shu gruppani dizaynimga o'tkazaman desam, hozir orqa fonida nimadir bor ekan. Yo, background unga tegishli emas mana hozir. Mayli, narini qo'yib olaversin, keyin o'chirib tashlaymiz, nima bo'lsa ham. Ha, telefonda o'zi o'tdi, bo'ldi. Prosta siljit etgandan o'qib ketdi. Kishiraytirib olaman. Bu qanaqadir maska berib yubordi orqasiga.
Najot ta'lim grafik dizaynerlik kurslariga taklif etadi. Bu kurslarda siz grafik dizaynerlik dasturlari, Photoshop, Illustrator, Lightroom, InDesign, Adobe XD, CorelDRAW va boshqa zarur dasturlarni o'rganib, dizaynerlik kasbini egallab chiqasiz. Ya'ni logo brendlar, internet saytlar, mobil ilovalar, jurnallar, ishlab chiqariladigan mahsulot va boshqa shu kabi dizaynlarni mustaqil ravishda tayyorlash darajasiga ega bo'lasiz. Dizaynerlik kurslari davomida mashhur dizaynerlardan mahorat darslari o'tiladi. O'rganish jarayonlari esa to'liq amaliy tarzda olib boriladi. Kursni tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi hamda yuqori maoshli ish taklif etiladi. Bizning manzil Toshkent shahar Olmazor tumani, Kichik Halqa yo'li 19A uy. Mo'ljal Asia Us supermarketi va Chimboy chorrahasi. Telefon 99 828 0011. Soyasida maska bor ekan, o'sha narsa hozirani o'qilyapti. Xalaqit qilyapti. Hozir maskasini olib tashlaymiz emasam. Soyasini belgilaylikchi. Telefonni o'zini yetarlicha kattaroq qilib olaman, keyin soyasini ham olib tashlaymiz, xo'sh. Taxminan shunaqa. Prosta ustiga anu berilgan ekanda, qora rang berilganda mana mana bunaqa. Tushundinga? Solid color berilganda, keyin solid color bilan sekin o'chirganda, brush bilan mana shu yerda solid color qoldirilgan. Tushunyapsizlarmi mana? Mana bu solid colorda mana o'chirib tashlaydigan bo'lsa. Tushunyapsizlarmi? Kamgina bunday soyaga o'xshatib chiziq qilib qoldirib qo'ygan buni. Telefonga qolgan tarafini o'chirib tashlagan. Endi mana razmerini o'zgartirganimdan keyin orqa fonda qolib ketganki solid color rangi ustidagi fon. O'sha narsa prosta ustiga chiqib qolyapti. Xo'p, ana endi keyingi etapga o'tamiz. Xo'sh. Bu yerda suratlar bor edi. Xo'p. Mash suratni ishlatyapmiz, demak. Xo'p, buni rabochiy stolga shunday tashlab olaman.
Hop, screen'ga mock-up'ni qo'yib olamiz, demak. iPhone'da o'lchami ham qarayapti, to'g'ri. Hozir mana shu yerda e'tibor berasizlar, bunday tortayotganda snapping yo'qolib qolgan, mana bunday tiq etib ushlamayapti chetiga. Sabab nimaga desa, mana shu narsani qaranglar, view to layer document bound degan narsalar bor. Shu narsalarga snappingni qo'yib qo'yinglar. Agar mabodo kimda ushlamay o'zgarib qolgan bo'lsa. Guidesga qo'yib qo'ysak ham yaxshi, kelajakda guide bilan ishlaganimizda ham snapping bo'ladi. Mana tiq ushlab qoldi. Mana bu tarafini ham deb olib kelsam tiq tegib ushlab qolyapti. Hop, pastga tushiraman. Prosta tagi kerak emas menga. Ana joyi bu Androidga tegishli o'zi. Shuning uchun pastni tushirib yuboraman mana shunaqa holatda. Dizayndan foydalanamiz. Biroz yana tushirish kerak ekan o'zi. Salgina. Nima deb turibdi? Turursin. Hali vaqt qilmaydi. Nima vaqt ketadiz? Mana bu yerda ishkalroq narsa chiqdi. Mana shu yerda bitta narsa qilish kerak. Mana shunaqa holat bo'lmasligi uchun yo mana shu yerdan o'chirib tashlash kerak yoki mana bu internetda ichkaridan o'chirib tashlash bo'lsa, sim kartasi bo'lmagan, shuni o'chirib tashlasa bo'ladi. Mana bu narsalarni o'chirib qo'yish kerak. Xo'p, bular Ha. Mana shunaqa. Tak. Qaysi ikonka? Nimaga ishlamayapti u? Smart TV ekan. Ana Content Aware bilan. Nima qilsa? Delete deletni bosib prosta o'chiradi bu. Ha, Content Aware ochilar ekan. O, menda delete emas, backspace dan ochilyapti. Delete tugmasi yo'qmi? Zo'r. Sahnani tiqib qo'yamiz, save qilib. Xo'p, deselak save sahnani tiqildik. Mana qo'yib qo'yamiz. Mana endi normalroq bo'ldi. Faqat nima surat sifat pas. Ha, nimaga desa, anu resolution kichkina bizda. Shikan. Hozir image size ga o'tamiz, hozir. Mana resolution'ni bitta ko'taraman. Hop, inchda bo'lib qoldi pixel. Taxminan 700 qilamiz. Mana mana bu piksellar ham o'zgaryapti, ko'ryapsizmi? Endi ko'ramiz. Endi tiniqlashdi. Vay, ishkal, yana bitta ishkal tomoni bor ekan. Nima ishkal desa, mana bu bor-ku, smart obyektda bo'lmagan ekan. Mana chetida ishlatilgan narsasi bor ekan buni. Qaysi? Screen fon. Fon smart obyektda emas ekan. Mana bu smart obyektda emas. Qaralashib qoldi sifati. Mana shunaqangi anu mayda-chuda anu qiladigan bosh og'ri taraflari bor mana. E'tibor bersangiz, suratimiz zo'r bo'ldi. Tinoq bo'ldi.
Lekin mana bu cheti xarob bo'lib qoldi. Nima qilib o'tkisi? Qanday? Hozircha tushunmadim gapingizga. Aha. Kim bitta qilib tashlagan ma'qul emasmi? Shunday ham ma'qul. Shunday ham qilamiz. Bo'l. Bu yerda mukabni o'lchami kattada. Mana mana shuni smart obyekt qilib qo'yish kerak ekan. Mana shu yerda o'zida. Hozir convert to smart object. Mana shu yerda smart obyekt bo'lmagan narsalarni smart obyekt qilib qo'yish kerak. Mana highlightini ham smart obyekt qilib qo'yamiz. Fonunu alıp koysa bu meydana değilsin mi? Ya ben bu neresi alınadı, prosto soyasını üçün bunu aldık da bak. Soyası anon bilen kılınken ekendi. Solid color bilen soyakıyan. Şimdi izlem de soyanı o pişi beri oğayan yüzü ge bana. Misal üçün bana ben ne kadar sakıyandı. Haz. Şükür. Qaqa bo'yi yapti. Hoz 1 min. Mana mana shunaqa qilib turib bu solid color qilib olganda, keyin soya berish uchun bunaqa narsa qilgan. De keraksiz joylarni mana qilib turim debdi o'chirganda, soya beradigan hududga bunaqa ish qilgan. Mana misol uchun mana shu yerga soya berilsa, hardness tushirib qo'yib, de ishlashganda qisqasi bunaqa qilib turib. Sağ ol. Ha, shunga o'xshash narsa qilib turib, soya qilganda. Tushundingmi? Keyin naryoqa anu qilganimizda, o'tkizganimizda bu diapazon o'zgaryapti-yu, anuni layerda. Keyin o'z-o'zidan bu mana bunday kvadrat bo'lib atrof chiqib qolyapti. Shunaqa bo'lyapti. Mana misol uchun mana shuni soyasi bilan olib o'tadigan bo'lsam. Yo, soyasi kirmagan ekan ichiga.
Soyasını keyin nima qilgan? Bitta diqqat bilan qarab turinglar, mana soyasini tushuntirib beryapman. Liner burn qilib qo'yibdi ekan soyasini bunday. Ana qilib ko'rinishi uchun mana normal qilib qo'ysam mana bunaqa ko'rinadi. Shunaqa bo'lmasligi uchun liner burn qilib olgan ekan. Men nima qilyapman? Sal boshqacharoq. Liner light qilsa ham bo'ladi. Yoki mana mayli liner burn qilib qo'yaveramiz biz ham. Xo'p. Shunda turaversin, faqat opacity'sini biroz pasaytirish kerak. Taxminan 80 ga. Keyin mana men bu joyini nima qilaman? Maskaga o'tib turib, prosta chiqarib tashlayman, ya'ni o'chirib tashlayman bu joyni. Xo'p. Mana shunaqa. İkide kısım kovaramızın videonu ya, bitti böyle olursun mu? Bitti de böyle olursun ha. Hop. Şimdi telefonun içi yani koyu varamız. Bu düşündü. Şetki suratta şese ki yenisini aldı içi hadi. Yana snapping yo'qolib qoldimi yo ishlamayapti layer o'chib qoldi yana guide aytayapsizmi ha olib tashlaymi tagida kamgina qoldi pastroqqa tushiramiz Maqulda bu. Oddiy bo'lsa yo'q, chiqmayapti nimagadir. Muhammad akam, siz aytgandek qiladigan bo'lsa, mana qabul kesib qo'yapti. Ha, color tanlab qo'ygansiz deyapsiz. Yo'q, bu 40 olyapti, qarayman. Tagini ko'rsatyapti, mana layer 9 ni ko'rsatyapti menga. Ha, berib chiqdi. Ya, hammasini yomon qildi. İyi. Bak koyuyordu bu. Ya tinçkine var kum de gülelim.
Xo'p. Mana qo'yib oldik. Ana endi mana endi qarasak, telefonning sifati ham zo'r bo'lib turibdi, chotki bo'lib. Xo'sh. Bitta yaxshi rang tanlab olaman tepasiga. Bayog'iga surat qo'yiladi. Xo'p. Ano gap nima deb yozilgandi? Menga aytib boringlar. Udobniy spasov patlar. Chunki o'zbekchasiga nima deb yozdingiz? Nasa. Ben sal başa zorak stil kolleyim ama bunge. Mokyap tozunu pas rakka çürüm ben telefonda. Ne bana? Ha, anı kulağımız toğullayımız. Kiçiretir, ya bo'ladi albatta. Prosta bunge hozir shart emas, lekin buni qilish. Document bound degan narsa o'chib qolganiga chetlaridan ko'rsatmayapti masofani. Masofalar chiqarmayapti endi ishga. Qaysi? Bar mı? Sofadan çıkarmayın. Hala tok kaldı mı? Telefonni kichikroq qildim biroz. Pastroqqa tushiraman. Keyin ana undan keyin qiladigan ishimiz yana maskadan mana bu joylarni to'g'rilab olish kerak. Xo'p. Mana shu yerda ha. Smart guides o'chib qoldi. Smart guides deb yoqamiz. Endi ko'rsatadi mana. Bo'l. 130 tepasiga masofa necha ekan? 136. O'sha masofalarni sal tepasiga pastroqqa tushiraman hozir.
Tahminen 160. Xo'p. Ana endi keyingi narsa, men bu yerga surat qo'yish kerak. Keyin PayMe'ning logosi, shunga o'xshagan narsalar qoldi, to'g'rimi? Xo'p. Xo'p. FreePic'dan surat olamiz birorta. Ta'limga bog'liq bo'lishi kerakdi, to'g'rimi surat? Qanaqadir. Filtrni qo'yib oldim. Education kategoriya bo'yicha qidiramiz. Xo'sh. Flying back, the ne mantas o anımız? Anlıyorum ki ismi ano grabber var mı sizde? Grabber. SVG grabber. Az bitti PayMe'yi ne açalım ki? PayMe. Az kuramız. Ben şuna kadar bana bolla ben bitti uçup durup diyor havada. Ben ne kadar bolla. Şunu sümke uçup dururken varyantı yan vardı. Ano de kalk bu yani okş manası da yani ki. Bu haz sayıhat manası da bu koyan bir adam az. Şunu koyalım elime. PayMe, more tools, extensions, SVG grabber. Okamız. Ano koyalımız. Yo, rasımsız mız? SVG'sini kıdırıp, ano vektörünü. Qarab ko'ray-chi, agar vektor bo'lsa olaman. Yo, vektor yo'q ekan buni. Vektor emas ekan, surat ekan bu. Yo, surat emas, vektor ekan bu. Shuka bermayapti lekin. Tabi boshqa pejga o'tib turib berib ko'raylik-chi. Tashladingiz mi? Ya faal qilib tashlab yuboringlar-da endi. Buni aniq tashlasangiz. Sifati ham buzilandi.
Hop, peymi mana kurtoy turdu, normal turibdi. Ana endi bu yoqa surat. Suratimiz tayyor bo'lib qoldimi? 19. Ha, najot tanim logotipini qo'yamiz. Sal boshqacharoq qilamiz. Ana floating qilib turib, najot tanimning logotipini qilib qo'yaman. Mana mana bunaqa qilib. Hundiki mana bundan foydalanamiz. Biz bu yoqda rounded rectangle'dan foydalanamiz. Xo'sh. Endi chetlarni sal radiusli qilaman. Ko'proq bunda ko'proq berilgan ekan. Taxminan 20 bersam 24 bersa ham bo'lar ekan o'zi. 26. Mana. Xo'p, shunaqa. Endi najot ta'limda logotipi mana bitta turibdi. Najot ta'limda SVG'si bormi? Bizda? Tashvoringlar, mana shu bunaqasi kerak, mana bu. Saytda turibdi-ku katta variant. Shunaqasi kerak. Endi Ctrl T qilib turib, buni mana bunaqa qilamiz. Holatga qarab, telefonni holatiga qarab turib o'zgartiraman buni. Anuni. Rectangle'da. Faqatgina mana shu holatida bitta narsa qilishimiz kerak. Shadow'da mockup qilib ketish uchun buni nima qilaman? Smart Object logo deyman. Keyin Smart Object'ga o'giraman. Convert to Smart Object. Ichiga kirib turib rangini vaqtincha o'zgartirib turaman bitta qizil rangga ko'rinishi uchun. PMI'dan chiqib ketamiz. Keyin Ctrl T ni bosib, keyin telefonni diapazoniga mos qilib turib qayirib olmoqchiman. Buni nima qilaman? Mana Ctrl ni bosib turib, mana chetiga olib kelsak, de strelka chiqadi tepaga pastga. Shunday qilib turib tushirib beradi, holatini burib beradi. Ko'ryapsizmi? Men bu yog'idan emas, naborot men bu yog'ini ko'tarishim kerak ekan. Mana bu ichida yana unga to'g'rilash kerak ekan. Xo'z. Ichida applicationlar bor, o'shalarni holatiga to'g'rilashimiz kerak ekan. Anusini opacity'sini pasaytirib olaman, orqasida foni ko'rinib turish uchun. Nima qilayotganimni tushunyapsizlarmi? Taxmin bormi kimdadir? Buni boshqacha anaqalar ham bor shekilli. Ctrl T ni bosib, ishkani o'ngini bosib, boshqacha variantlar bo'ladi. Najot ta'limda ustiga qo'yib, nimani asbiygan? Ajratilgan joyga tutmoqchi. Ya, mana shuni o'zini olib qo'ya qolay, tinchgina. Mana shu o'lchamni o'zini olib qo'ya qolaman. Keyin kattalashtirib yuboramiz. Ha ha ha. Sal boshqacharoq faqat. Hozir tushuntiraman. Ko'k. Man darajam o'zi hech narsa emas, hali ko'p narsa o'rganishim. Bor mengacha. Ha, ulargacha ha, manga bor. Manga bor-da ular darajasiga yetishga. To'g'risi. Kimdirit. Ye. Hamma bugidni palajeniyada hozir. Ayshi. Mana hozir xuddi o'zini diapazonidagi holatda kattalashtirib olyapman. Zolash, tez-tez. Enter.
Ctrl C qilib turib bitta soya ham bera olaman orqasiga shadow. Faqat mana shu yerda shadowni anunga o'tkazib qo'yamiz. Yo'q, rasterize qilib qo'yaman chunki bu anovi nasl ko'chirib yubordi-da hozir o'zidan. Shuning uchun bog'liqlik bo'lmasin bir-biriga nisbatan. Ammo oqtiraveradi endi. Bugun topmadingizmi? Mhm. Ne kontrol edis bosilmagan ekan. Qaysi bo'ldi? Najot ta'lim. Qaysi? Tashaddiz zo'r. Xo'p. Buni rangini shundoq Ctrl Shift F5 ni bosib, fildan color bilan Black ga o'tkazib olamiz. Qoraga OK tugmasini bosaman. Keyin qoraga bo'yab oldim. Deselect qilaman. Shadow turibdi. Bu yoqdan filtrga o'tamiz. Filtrdan xo'p. Blur shundan Gaussian blurdan foydalanib olamiz. Bu yoqda Diplom talab qilinmaydigan sohalarni o'rganing. Zamonaviy kasblar sizni kutmoqda. Grafika, marketing, dizayn, dasturlash. Zamonaviy kasblarni o'rganishni bugundan boshlang. Najot ta'lim. Qaysi birida anusi bor edi? Kattasi qaysi birida? Qaysi birida? Ikkalasi ham qottasang kichkinasan. Ikkalasi ham bir xilmi? Ikkalasi ham xilmi. Manga mana usi kerak edi. Tezlikda qaranglar. Chiyapti. Fa. Startni bosmagan ekanman. Buttonlar qilib qo'ydim-da. Xo'p, qisqasi ko'rdigan qana qilib turib, button tayyorlab olganimda. O'rganib oldim endi. Xo'p, mana button tayyorlash uchun nima qildik? O'shanday ozon rangini urib oldim. Men rectangle chizib oldim orqa foniga, keyin to'lov qiling degan yozuvni yozdim. Albatta, o'zini shriftini ishlatdim. Saytga o'tib turib, o'sha o'zini shrifti rubikligini aniqlab olib, rangini mana bu yerdan rang kodidan oldim. Bularni qilishda Watt font degan undan ishlatdim, pluginni qo'lladim. Xo'p. Endi keyingi narsa, bu yoqqa suratni joylashtirishimiz kerak. Va mana e'tibor bersak, papkalarga joylashtirib qo'ydim tartib bilan. Narsalar aralashib ketmasligi uchun. Ana endi bu yoqqa suratni joylashtiramiz. Mana mana shu suratni joylashtiramiz. Yaxshi surat turibdi. Faqat suratni joylashtirishdan avval bitta ish qilamiz. Suratni o'ziga bitta maska ochib olaman. Qanaqa qilaman desa, xo'p. Mana bu yerda objektni ana qo'ya olamiz, belgilab olishimiz kerak bo'ladi.
tezlikka gap yo'q. Sizga ham bitta rejimda hozirlaymiz. Ya surat ham dahshat kattada, 20 MB-mi, shunaqasiga yaqin. Mana 6800 ga 4532 piksel. Rasheriya kattada rosa. Qiynayapti o'shanga. Ya mayli, u hozircha muhim emas. Mana bu joyi qolib ketdi ham faqat. Shu joyini nima qilamiz? Xo'p. Bizda nima bor edi? Mana mana bu yerda. Hoz, hoz. Mana quickni yoqib turib, minus bor. Minus bilan mana shu orasiga kiramiz. Vat kichkinaligini qara buni. Sal kattaroq qilaylik. Jitcha narsa o'qib qoldi. Mana minus qilib tashladik. Xo'p, bo'ldi. Ana endi bizga kerak narsa nima edi? Bizga kerak narsa shift yo shift control i qilib turib inversiya qilib olamiz va bitta ish qilishimiz kerak. Hue saturation dan foydalansak ham bo'ladi, keyin yoki solid color dan ham foydalansak bo'ladi. Hozir solid color dan foydalanib turaylik. Bizga kerak, ana fonda yaxshi ko'rinishi uchun oqshiroq rang beramiz orqa foniga. Keyin bu yoqda birdaniga oppoq qilib tashlamaslik uchun soft lights qo'yib ko'ramizmi qani? Soft light qo'yib ko'raylik-chi. Nima bo'lib ketdi deysiz? Tak, bu yerda yo'q. Hue saturation dan foydalanaylik-chi. Colorize. Mana colorize emas, bitta master deb ishga solamiz. Yellowlarni bitta topsin. Yellowni o'zgartiryapti, to'g'ri. Faqat mana shu yerda maskadan ham foydalanmay turamiz. Maskani o'chirib tashlayman. Hozir shundan o'zidan Hue saturation'dan bitti yellow bilan o'zgarish kiritib qo'yaman. Yellowni o'ziga qo'ydim. Endi mana prosta anu qilyapti-da, mana sochlarning orasi ham saqlanib qolyapti-da, shu uslub yaxshiroq nisbatan. Xo'p. Mana lightness-ni ko'taradigan bo'lsak, o'zi oqqa kelib qoladi. Mana mana yana sal buyoqroq tushursak mana oppoq keladi. Sal anu hozirgi stilni berilyapti-yu, hozirgi dizaynlarda qilinayotgan uslubda ham qo'llasak bo'ladi. Mana pastidagi nima desam ekan, ranglardagi o'zgarishlarni sodir qilsak, birozgina bolani yuziga ham ta'sir qiladi bu, anu qizillarga ham, boshqa ranglarga ham ta'sir o'tkazadi. Shunaqa sal stilizatsiya qilib ko'ramiz. Taxminan mana shunaqa. Xo'p, endi ikkalasini gruppa qilib olaman. Gruppa qilishdan ham avval buni bunga anu qilib qo'yamiz, clipping mask qilib qo'yamiz. Endi boshqa yoqqa ta'sir qilib ketib qolmasligi uchun bitta gruppa qildim. Buni sura pik deb yozib qo'yaman. Xo'p, pikimizni olamiz deb yoqqa tashlaymiz. Oho.
O'lcham ham dahshat lekin. Xo'p, pikimizni mana bunga clipping mask qilamiz yana. Faqat chiga tashib oldim. Buni xususiyatlari bilan o'zini hozircha smart obyekt qilib turib birlashtirib turaman. Rectangle'ga nimagadir clipping qilmayaptimi? Ha, bo'ldi. Ishlandi. O'lchamini kichraytiramiz. Mana shu yerda diqqat bilan qarab turasizlar. Vabshim. Ha? Nima deysiz? Hop, mana bu tepa qismini to'g'rilab olishimiz kerak bo'ladi. Rasmni orqa fonda anov qizil bilan bir xil qissa tushib ketmasmi? Ha, qilamiz, qilamiz o'sha narsalar. Hammasini to'g'rilaymiz. Xo'p. Xo'p. Endi yana bolani boyagi hue saturation holatini to'g'rilab qo'yaman. Anuni smart obyektdan chiqarsa bo'ladimi? Ha ha ha. Qayoqda edi? Ha, bu convert to layers mi? Yo, bu. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Chiqardi gap. Ha, chiqdi, chiqdi zo'r. Hozir faqat papkani mana bunga qistirib qo'yamiz aka yana. Papka clipping mask bo'lmasmi de? Surat askar qilaylikchi. Chiqarganimizdan keyin yana katta bo'lib ketib qoldi bu ishga. Shuncha qilgan ishimiz yana qaytadan boshlan. Hue saturation ga o'tib turib yana biroz o'zgartirishlar qilaman. Xo'p. Shikal bu yangidan mi olyaptimi? Nima qilib qo'ydim? Ha, yo, uni to'g'rilayman. U prosta maska bo'lib turibdi-ku, mana shakldek shunaqa bo'lib qolgan.
Ha, aman değil. Ha. Sağ olun. Endi mana bu tepa qismini ham birozgina o'ziga keltirib olamiz. Suratni o'ziga o'tamanda. Vemos. Xo'p, surati to'g'riladim. Ana endi yana bir ikkita narsalar qolib ketdi. Hozir o'shalarni to'g'rilasak, dizayn ancha kurtoy chiqadi hozir. Birozgina narsalar qoldi. Bu yoqda bunu sal bu yoqroqqa joylashtirib olamiz, pastroqqa. Mukabni ichini ochaman. Mana bunga o'tib yana chetki qismini to'g'rilab olaman. Xo'p. Yana bir ikkita narsalar qoldi. Bular xo'sh PayMe orqali to'lov qiling. Keyin mana mana bunga sal kurtoyroq aylanib borish kerak buni. Alaykum assalom. Aha.
Sonsuz açamaz. Hop. Ben böyle. Hop. Ana endi nima qilaman desa, mana mana shu yerga bitta doira chizib olaman. Fokus bunga qarashligi uchun keyin rangini mana bundan berib olaman. Hop. Stroke beramiz. Bitta berib ko'ramiz strokni. Oq rangi qanaqa chiqadi? Hop. Keyin bunga bitta Ctrl C qilib turib bitta o'zidan olib olaman. Keyin buni oddiy yanunga o'tkazib qo'yamiz. Rangini o'zgartiramiz hozir. Rangini. Qoraqni o'zgartiraman, tagiga o'tkazaman va rasterize layer qilamiz. Keyin bundan tashqari xo'sh ten smart ga o'tkazib shadow nomlab qo'yamiz. Ana undan keyin filtrga o'taman deb bitta soya berib olaman orqasiga. Xo'p. Bunaqa ko'p bo'lmagan miqdorda soya tarqatib oldim orqasiga. Xo'p. Soyani diapazonini kengaytirish uchun birozgina kattaroq qo'yaman. Miqdorni kamaytiraman lekin. 60. Hop. Ana endi fokus deb nomlab qo'yaman buni. Ikkalasini bitta gruppa qilib text. Endi bitta ish qilishimiz kerak. Mana shu fokusdan bunga bitta narsa tortamiz. Buni oddiy pen tool'dan foydalanib qilaman. Shunaqa narsa qildim. Xo'p. Shape. Bu shape emasmi? Shunaqa to'g'ri chizib qo'yamiz. Hop, sağ ol.
Bu noktasını hazırca minus kıta şeyimiz. Şimdi o'xshash chiziq. Endi bu chiziqni nima qilaman desa, bu pikselni uch qilib olamiz, keyin bu yoqdan mana bunaqa mayda-mayda chiziqlar o'tkazamiz. More options ga o'taman. Xo'p, inside dash, ya'ni uzun chiziqni 7 qilaman. Orasidagi masofasini 4 qilaman. Taxminan OK tugmasini bosamiz keyin. Tak. Mana bu nuqtasini bu yoqqa o'tkazib yuboraman. Bu nuqtasiga esa bitta narsa qilamiz, point qilib qo'yamiz. Nima qildi bu? Chiga chizib oldim, xolos. Line deyimən də text içi gətəşəb qoyam onu. İndi line deyəm, fəqat mənim təyəyə ötküzəmiz. Line də focus təyəyə ötküzü qoyamız line də, təqədə turuş gərək. Kəyin line də opacitiesini umumi pasətir qoyamə. Təxminə məşinəqə. Keyin fokus. Fokusga berilgan soyamiz biroz ko'payib ketgan ekan atrofga tarqalishi. Shuni o'zida tursin. Hop, keyin mana line prosta sal ko'rinmayapti, shuning uchun buni sal ko'rinadigan qalinroq qilib turib ishlab olamiz. Ya'ni 3 emas, mana shuni 5 qilamiz, sal qalinroq bo'ladi. Keyin mana bu nuqtasini ham biroz ko'rinarli qilib turib kattaroq qilib qo'yaman. Xo'p. Menimcha ish tugadi. Faqat bitta muammo bo'lyapti. Bitta muammo, mana shu yerdagi rang uncha yaxshi chiqisha olmayapti. Shu menga yoqmayapti. Agar sizlar ham sezayotgan bo'lsalaring, bitta hozir mana shu fokusga ishlov berib yuboramiz. Shu bilan xudo xolasi ishimiz tugaydi keyin. Chetiga bitta stroke qo'yib, keyin
strokeni more optionga o'tib, yo'q, more optiondan emas. Mana strokeni o'zidan properties qani ekan. Tak, mana shu yerda outside qilaylik. Keyin mana shuni 7 enter. Qanaqadir gradient berish kerakmi deyman-da buni oq bilan. Xo'sh, bitta gradient berib ko'ramiz. Endi biz hozir ijod qilyapmiz-da, qisqasi tushunyapsizlar. Xo'p, gradient berib ko'ramiz. Mana shu gradientga o'taman. Xo'p, bitta tarafiga mana shu rang. İkinci tarafı yiyem şu renk. Fakat noise was tak. Gel gradient versam ham orqa fon bilan qanaqadir chiqish g'alati bo'lyapti. Ana sariq rang bor. Qani hozir? O'sha narsani qo'yganda o'zi. O'sha narsa kerak emasdi deysizmi? Ma'nosini. Ma'nosini. Prosta tepada yozuvga fokus qilish uchun qo'ydim uni. Mana bunday qilgan ma'qul deysizlar. Unaqa bo'lsa, chizig'ini ham o'chirib qo'yish kerak. Ha, chizig'ini. Chizig'i davlat gapdi. Chizig'i gapdi, oqqa o'chib beradi. Yo'q, chizig'i. Hozir davlat qo'yish uchun yaxshi bo'lar ekan. Nima deysiz? Chizig'i aynan o'xshagan. Ha. Sarg'i bilan chiqsa-da ham bironta rang qo'ying. Xo'z, xo'z, shunaqa qilamayman. Sen oq qilib qo'ysam qanaqa bo'ladi? Normalmi? Endi normalmi turibdi lekin oq. Oq mani ko'zimga chiroyli ko'rinyapti.
soyasi kerak emas ekan. Deylik, fokus uchun oq berdik deylik, qisqasi bo'ldi. Xo'p. Mana bu qayoqda, bu tepa edi. Bu background ekan, pastga. Ne moka tege tushib ketib qolmasin. Hop, bo'ldi. Ishlarni tartiblab qo'ydim. Bitta sahna int qilamiz. Ctrl S va qoyli. Shuncha ish qilib sahna int bosmagan ekanmiz. Yaxshi ham tashlab yubormadik. Tashlab yubormadik. Payme. Bo'lib turadi SMD design. Bo'ldi SMD. Hop, sahna int. O'zi ham bir narsa proyekt bo'lib ketib qoldi menimcha hajmi. Hop, yana save qilib faylga o'tamiz. Save as. PNG. Ok. Bitta suratni ochib ko'ramiz. Bitta diqqat bilan qaraymiz, qanaqa chiqdi. Hop, dizayn shunaqa bo'ldi. Chidasa bo'lam? Hozir guruhga ham tashlayman, bir ko'rib qo'yasiz o'zi. Hop, tugatamiz endi. Stop.